The Dubbing eng so'nggi animelar. Xo'sh, buni tugatdimmi? Atigi 3 yildan keyin, ha? Yana bir axlat o'yin. Axlatlar orasida eng axlati. 10 yilda tugata oladiganimni topishim kerak. Hech qachon tugata olmaydigan o'yin. Qiyinchilik sozlamalarini ko'rsak, bu nima? To'ziq rejimi? Bu rejimni yoqqandan so'ng afsus chekaman va umidsizlikka tushamanmi? Men baribir o'ynashni xohlayman. Yaxshi. Personaj tanlash uchun juda ham ko'p odamlar. Qilichboz va nayzaboz bor ekan. Nima, hatto iblislarda hamma. Nimaga chaqiruvchining qiyinchilik darajasi yuqori? Xo'sh, buni sinab ko'raman. Bu sizni avtomatik ravishda qul qiladi va u hali ham alfa sinovida. Unda buni qanday sinab ko'raman? Mayli, bu aslida juda qiziqarli bo'ladi. Unda tajriba quyoniga aylanaman. Birdaniga hamma narsa iliq bo'lib qoldi. Lekin bilasizmi, bu juda tinchlantiruvchi. Menga yoqdi. Bo'ldi, bekor qiling. Nima balo? Nega bu yer tor bo'lib ketyapti? U nafas olyapti. Sen ajoyibsan, azizam. Xo'sh, bu reinkarnatsiyaning boshqacha turi. Bunday boshlanish uchun rahmat. Hech qisi yo'q, dadangiz oldingizda. O'g'il bola. Unda senga ism berishim kerak. Unda sening isming Alien. Mazalimi? Xohlaganingizcha yeng, Alien. Men oldin 35 yoshligiman dedim. O'qimagan, cho'ntagida bir tiyin ham yo'q, lekin romantikaga qiziqadigan. Lekin hozir shu bola alien sifatida qayta tug'ildim. Hozir 1 yoshdaman. Hozircha gapira olmayman, lekin ularning gapini tushunishda muammoyim yo'q. Kimdir Bu yerda yapon tili umumiy til ekan. Bu odamni quvontiradi. Bu xislati mendan o'tgan. Men xuddi oldin tanlangandek shu oilada qayta tug'ildim. Shuning uchun uni hali ham nomi yo'q. To'yib ovqatlan, Tereziya. Otamning ismi Rodin. U har kuni tinimsiz mehnat qiladi. Taxminan 20 yoshda bo'lsa kerak. Rahmat, azizam. Mana, yaxshilab tozalandi. Onamning ismi Tereziya. U juda chiroyli va mehribon. Taxminan 18 yo 19 yoshda. Hozircha men ularning yagona farzandiman. Voy, azizam, ikkita chaqaloq yuzini tozalash kerak. Shunday o'xshaydi. O'ylaymanki, tez orada ukalarim yo singillarim bo'ladi. Voy, uxlaydigan vaqt bo'ldimi? Xayrli tong, Alien. Biz ham uxlaymiz. Status oynasa ochilsin. Xo'sh, tagimni almashtirish va emzish yaxshi, lekin men chaqiruvchi bo'lishim kerak edi. Rostdan ham bu bilan nimadir qilishni xohlardim. Hatto bu ishni sonidan adashdim. Status oynasa ochilsin. Alien. Ahmoq, ular ko'rishi mumkin emas. Yo'qol. Alien, yaxshimisan? Tushida yomon narsa ko'rgandir. Voy, qo'rqib ketdim. Yaxshi uxlab dam ol, kichkintoy. Ozgina qoldi.
Buni yana qilib ko'rish kerak. Paydo bo'l kitobim. Va ochil. Endi ishlatsa bo'ladi. 1 yil urinishdan so'ng va nihoyat statistikamga qarab olaman. 1-daraja mening sinfim. Chaqiruvchi. Bu sahifada mahoratim haqida ma'lumot bor. Ko'rishimcha chaqiruv va yaratishning o'z mahorat tajribasi bor. Demak, ulardan qancha ko'p foydalansam, shuncha ko'p darajam oshadi. Men chaqiruvchi ekanman. Bu umid beruvchi yangilik. Hozircha hayvonlar yo'q hasharotlar mumkin. Nima, ularning darajasimi? Eng past daraja haqida gapirmasam ham bo'ladi. Bu nima? Yaratuvchi Xudo? Bu administratorning xatiga o'xshaydi. Tezda ko'zdan kechiraman. Asosan ular uzr so'rashgan, grimoirni kechiktirishganlar uchun. Menimcha ular hali bir nechta narsani to'g'rilashlari kerak. Baribir men foydalanib ko'rmoqchiman. Oldimga kel, hasharot. Nima? Nimaga? Chaqiruv, hasharot. Xayolni bir joyga jamla. Bu dunyoda qo'llanma yo shunga o'xshash narsa yo'q. Atrofni o'rganib, o'zim hal qilishim kerak. Balki avval yaratish qobiliyatlaridan foydalanishim kerakdir. Yaratish, hasharot. Nihoyat, menda karta bor. Va men seni chaqiraman, hasharot. Qanday yaxshi. U uxlayapti. Yaxshisi, jim turaman. Chaqiruvni ertaga qoldiraman. Uxlagim umuman kelmayapti-ku. Ahmoqona bir yoshli tana. Yaxshi bola bo'l va uxlab ol. Endi buni sinab ko'rsak bo'ladi, grimoir. Seni chaqiraman, hasharot. Bu katta chigirtka-ku. U mening buyruqlarimga quloq soladimi? Hoy hasharot, bu yoqqa kel. Qo'rqma, yaqinlasha qol. Bu unday emasga o'xshaydi. U ahmoq hasharot. Balki grimoir yordam berar. Bu chigirtkaning statistikasi. Unga ism tanlashim kerakmi? Chigirtka uchun menimcha DNK to'g'ri keladi. Yana nima bor? Buflar, bu nima degani? Chidamlilikka 1+, chaqqonlikka 1+. 1 daqiqa shoshmang. Haqiqatan ham mening statistikam oshibdi. Bu ajoyib. Nima bo'ldi? Hasharot! DNK. Salom. Bir necha kun davomida o'z mahoratimni oshirishda davom etdim. Kela qol, sichqoncha. Sichqoncha denka kabi ahmoq hayvon. Shoshilish qobiliyati. Hech bo'lmaganda men ularga buyruq bersam, ular qilishadi. Esingizda bo'lsa, denkaning qobiliyati sakrashadi. Ko'rinishidan bu dunyo kuchli maxluqlarga to'lib toshgan. Lekin men bular bilan hech kimni yenga olmayman. Har bir maxluq uchun 10 ta karta yig'sa bo'ladi. Muhimi ularning buflari. Masalan, 10 ta sichqonning kartasini to'plash orqali mening hujum ko'rsatkichim 10 dan oshdi. Hozir men oddiy bola qila olmaydigan zarbani bera olaman. Hozir menga eng ko'p kerak bo'ladigan narsa XP. Oddiy rejimdan 100 barobar ko'p bo'ladigan XP.
Mehnat haqida gapirmasam ham bo'ladi. Men uydaman. Xush kelib. Azizim, nima bo'ldi? Ha, bumi ovdan qolgan qon. Men jarohatlanmadim. Xudoga shukr, qo'rqitib yubording. Hoy, Alien, o'yinga yaxshi qarayapsanmi? Bugun dadang katta to'ng'izni yiqitdi. To'ng'iz? Voy, rostdan. Shunday. Rodin bir dehqon, lekin kuz va qish kelganda qishloqning boshqa erkaklari bilan ovga boradi. To'ng'izlar juda ham katta bo'ladi. Ko'rishni xohlaysanmi? Haqiqiy maxluqlarni birinchi marta ko'rishim mumkin. Katta to'ng'izni ko'rmoqchiman. Xo'p. Ular bo'laklarga bo'lishayotgan bo'lsa kerak. Demak, uydan tashqari shunday ekanda, birinchi marta ko'chaga chiqishim. Qara, Alien. Bular o'qoronlar. Oqoron. O'qoron. Ular to'da bo'lib uchishadi va yilning kuz faslida shimolga uchib ketishadi. Kuzdan darak beruvchi maxluqlar. Maxluq? Kechirasan. Alien, men senga bir narsa aytaman. Bir o'qoronning nomiga sening ismingni qo'ydim. Ular uchun osmon bu chegara. Ular qanotlari orqali dunyoning xohlagan joyiga borishlari mumkin. Bu haqiqiy erkinlik. Ajoyib eshitiladi, to'g'rimi? Buni onangga aytganimda men urishib berganda, balki senga maxluq nomini qo'yganim uchundir. Mana, Alien. Bu katta to'ng'iz. Juda katta. Bilaman, shunday-ya. Yaqinlashib ko'rish dahshatli. Men bu narsani yenga olmagan bo'lardim. Hoy, Rodin. Gerda. Yigitlar, bugungi g'olibimiz shu yerda. Buni keragi yo'q-da, shunchaki omadim keldi. Nima desang shu, janob Kamtaran? O'g'lingni olib keldingmi? Uning sochlari va ko'zlari qora ekan-a? Alien, Gertamaking bilan salomlash. Tanishganimdan xursandman. Men Elanman. Hoy, u hali bir yoshda, shundaymi? Mening o'g'lim ham shu yoshda, lekin bunchalik emas. Tanishganimdan xursandman, Alien. Menga yoqdi. Senga yoqdimi? Demak, katta to'ng'iz kuchlimi? To'ng'izlar siy darajali maxluqlar. Ular kuchli. Bitta to'ng'izni yiqitish uchun kamida 20 ta odam kerak. Bu menga hech bo'lmaganda xotirjamlik berdi. Xo'sh, uyga qaytamiz. Men o'yinni, hissiyotlarni his qilyapman. Status. Ochal. Zo'rku. Ko'rinishidan men hozir G darajali hayvonlarni chaqira olishim mumkin. Va mahoratlarim ham oshibdi. Undan tashqari, karta inventarim 2 barobar ko'payibdi. Bu degani men 2 barobar kuchaydim. Juda ham qiziq bo'lyapti. Hatto Grimorda eslatma qoldirishim mumkin. Ular rostdan ham zo'r ishlashibdi. Men bir narsa qilmoqchiman, lekin ma'nam yetmayapti. Ovqatlanib, uni tiklashim kerak. Ovqat uchun rahmat. Ishga kirishamiz. 2 sichqon kartasi birlashsan. Nima? Axir ma'namni maksimal darajada tiklagandim-ku. Mayli, farqi yo'q. Men shunchaki yangi karta yarataman. G darajali yirtqich hayvon. Shunda aytmoqchisizlarki, men hozirgi ma'nam bilan hech qanday hayvon chaqira olmayman yoki birlashtira olmaymanmi? La'nati jahannam rejimi. Qurbaqa va ko'rsichqonni birlashtirish. Bu orqali G darajali qush kartasini oldim. Endi sening isming Chappi. Chiqa qol, Chappi. Sening qobiliyating ovozga taqlid qilishmi? O, juda zo'r taqlid-ku bu. Men bu bilan dushmanlarni alday olishim mumkin.
Keling bu yoqqa, Heper. Molly. Heper, qobiliyatingdan foydalan. Sen jang paytida ajoyib chalg'ituvchi bo'lasan. Molly, qazishdan foydalan. Sen juda ham ko'p to'qlarni yasashing mumkin. G darajasi uchun bu juda ham ajoyib chaqiruv. Statistikani egallash orqali o'yinni egallash mumkin. Eng zo'r chaqiruvchi bo'lishning kaliti bu o'zi chaqirgan hayvonlarning qobiliyatini yaxshi bilishdir. Shunchaki chaqiruv bu murakkab. Mana bu haqiqiy o'yin. Lekin men hali yaqin orada maxluqlar bilan kurashmasam kerak. Allaqachon soat 3 bo'ldimi? Muammo bo'ladi shekilli. Men qahrli Krian bo'laman. Hujumga tayyorlan. Men sharafli alien bo'laman. Men sizning chaqiruvingizni qabul qilaman. Bu juda zerikarli. Lekin buni Krena bilan o'ynayotganimda bunga jiddiy qarashim kerak. U qanday qilib bunchalik tez? Men bor kuchimdan foydalansam ham, lekin zo'rg'a qaytara olyapman xolos. U juda kuchli. Men endigina boshladim. Oh, bu Krian. Yana o'yinga keldingmi? Men alien bilan ritsarlar duelini o'ynadim. Qanday yaxshi. Lekin hozir kech bo'ldi. Uyingga bor. Xo'pmi? Xo'p. Ertagacha alien. Qanday matonatli. Bu mening o'g'lim. Keling oyijon, qo'lingizdagini olaman. Rahmat, o'g'lim. Sen juda yaxshi bo'lasan, alien. Dada, kartoshka terishda sizga yordam bermoqchiman. Oyim endi bu ishni qila olmasalar kerak. Men buni qila olaman, chunki kuchliman. Har holda hozir men to'liq yetuk odamning kuchiga egaman, lekin hozircha Hech qisi yo'q. Bolalar ishlashga majbur emas. Shunchaki Krena bilan o'yna, xo'pmi? Onang to'g'ri aytyapti. Sen allaqachon uy ishlarida yordam beryapsan. Shu yetarli. Lekin Hech qanday lekini yo'q. Qachondir ham shu fermada ishlaysan, ungacha esa zavq olishing kerak. ha, to'g'ri. Biz har doim qishloqlar bo'lib qolamiz. Fermada ishlash, uyda ishlashdan butunlay boshqacha. Bu og'ir ish. Buni 3 yoshli o'g'limga ravo ko'rmasdim. Xo'p, Tushundingmi? Ayting-chi, alien. Men seni yaqinda orqa tomondagi daraxtga tosh otayotganingni payqadim. Bu bilan nima qilmoqchisan? o'rmonda maxluqlar borligini aytganingizdan keyin toshlar bilan mashq qila boshladim. Onamni maxluqlardan himoya qilaman. Oho, qanday jasursan. Rostini aytganda, chaqiruvdan boshqa mahoratlarni ham o'zlashtira olamanmi deb o'ylagandim. Sen Krianni ham himoya qilasan, shundaymi? Ikkalangiz rostdan mazza qilib o'ynaysiz. Baholash marosimingizni kutaman. Bu nima? 5 yoshga to'lganingizda qanday qobiliyatingiz borligini aniqlash uchun marosim bo'ladi. Omadingiz chopib, yaxshi iste'dod tushsa, fermerlikdan qutulasiz. Iste'dodmi? Denki hali ham chuqurda sakrayaptimi? Demak, endi maxluqni bir kun davomida bemalol chaqira olishim mumkin. Bu yaxshi yangilik bo'ldi. Voy dod. Chaqiruvchiga qilichbozlik mahoratini oshirishdan foyda yo'q. Himoyani yo'q. Alien, bu safar yiqilmabsan shekilli. Bu ham yutuq. Terezia, men keldim. Xush kelibsiz, azizam. Terezia, Jinursan, Dinkani tashqarida qoldirgandim. ahvoling joyidami? Hammasi joyida. Shunchaki qoqilib ketdim. Nima, chaqaloq bezovta qilyaptimi? Krena, borib onangni chaqir. Tushunarli. Hozir tug'ilish simulyatorini o'ynayotganimda yaxshi bo'lardi. Issiq suv tayyor, keyincha. Otash, yana nima bor edi ya? Dada.
Yordam keldi. Matilda. Gerd, bu yerda nima qilyapsan? Bir joyda tashvishlanib o'tira olmadim. Bo'ldi, hamma erkak tashqariga. Bu yerda faqat ayollar qolsin. Terezya. Barakalla azizam. Xo'sh nima? O'g'il bola. Xo'y, yana o'g'ilma. Qanday quvonchli. Ism berishing kerak, azizam. Albatta, menda tayyori bor. U hali kichkintoy bo'lgani uchun. Mash. Mash? Menga yoqdi. Mash. Bir daqiqa. Yaxshisi bu yana bir nom bo'lmasin. Maxluqlarga qo'yadigandaqa. Yaxshi, Terezya, sevgilim. Gap shundaki. Azizam. Bilasizmi, men nega qayta tug'ilganimdan hayronman. Men avvalgi qiyin o'yinni o'ynamoqchi edim. Birinchi hayotimda pul yo'q va romantikaga qiziqar ekan. Hozir esa o'tmishdagi hayotimni tashlab ketganimdan umuman afsusda emasman. Hozir esa meni hech narsa to'xtata olmaydi. Men har qanday jihozni to'plab, har bir statistikamni eng yuqori darajaga olib chiqaman. Lekin tan olishim kerakki, Bu yerga kel, Alien. Kichkina ukang bilan salomlash. salom, Mash. Bu oila ham juda yaxshi. Kechar. Hech qisi yo'q. Sen tug'ilganingda sen bundan baland eding. Rostdanmi? Buni qanday amalga oshirishni bilmayman. Men butun oilamni fermerlik mehnatidan olib chiqishni xohlayman. One 100歩だ